بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz birodarlar, aka-uka, opa-singillar, bugungi suhbatimiz erkin mavzuda Telegram bot kanallarimizga kelgan savollardan ba'zilarini o'qiymiz. Inshaalloh, biz jonli muloqotda biz bilan, ya'ni muloqot qilib turgan birodarlarimizning ham jonli savollariga savol-javob berishlikka harakat qilamiz. Xo'p, Telegram bot kanalimizga kelgan savollardan biri Bunyod Egamberdiyevich nomi bilan bir birodarimiz savol bergan ekanlar. Savol quyidagicha: Assalomu alaykum, hurmatli Abror aka. YouTube kanalingizdagi suhbatlaringizni ko'rib boryapmiz. Ming afsuski, qanchadan qancha besavod omi yoshlar umri xazon misoli uchib ketayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Sizga ming rahmat, ularni to'g'ri yo'lga boshlashga urinyapsiz. Ilmingiz bundan-da ziyoda bo'lsin. Savolim shunday: Chustda yashaymiz. Bizda Xo'ja Abdurahmon Auf ziyoratgohi bor. Bizga kattalar shu joyda ul zotning qabrlari bor deyishgan. Biz bunga ishonamiz. Bu rostmi yoki xurofatmi? Javobingiz uchun oldindan rahmat, deyaptilar. Haqiqatda Chustda Abdurahmon ibn Avf qarorgohi, ya'ni ziyoratgohi nomi bilan mashhur ziyoratgohlardan biri bor. Lekin Abdurahmon ibn Avf radhiyallohu anhu ning qabrlari aynan shu joyda ekanligi to'g'ri emas. Yolg'on xurofot gap. Chunki Abdurahmon ibn Avf radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi va sallam ning eng yaqin sahobalaridan biri bo'lganlar, ya'ni as-sabiqunal avvalun deb Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda maqtagan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ilk iymon keltirgan 8 talikni ichidagi insonlardan biri hisoblanadilar. Hayotlari butun islom ummatining ko'z o'ngida bo'lib o'tgan, vafotlari ham Madinai Munavvarada sodir bo'lgan. Madinai Munavvarada 75 yoshga kirgan paytlarida vafot etganlar. Janozalarini Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu o'qiganlar, ya'ni janozalarini ko'tarish, tobutlarini ko'tarish ham o'sha sahobalarning o'zlaridan, ya'ni sodir bo'lgan va Baqi qabristoniga dafn qilinganlar. Abdurahmon ibn Affon radhiyallohu anhu ning asl ismlari dastlab Abdu Amr bo'lgan, ba'zilar Abdul Ka'ba bo'lganligini rivoyat qilishgan. Ibn Ishoqning tarixlarida kelgan, ya'ni al-bidoya va nihoyada Ibn Kasr ham zikr qiladilar. Ya'ni Abdurahmon ibn Avf radhiyallohu anhu ning ismlarini Nabiy sallallohu alayhi va sallam qo'yganlar. Abdurrahmon bo'lsin isming deganlar, bu ismni sharaf bilan ko'tarib yurganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga yuqorida aytganimizdek, ilk iymon keltirgan 8 ta sahobaning 5-si bo'lganlar. 8 talikka kirganlar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning da'vati bilan islomga kirganlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu da'vat qilgan odamlar ichida 5 tadan bittasi Abdurahmon ibn Auf radhiyallohu anhu. Tug'ilishlari fil yilidan keyin 10-chi yilda tug'ilganlar. Tarix ya'ni maydonda turibdi. Fil voqiyasi, hodisasi Makka Mukarramada sodir bo'lgan. Abraha ismli Habash podshohlaridan biri o'zi juda katta qasr qurib, arablarning hammasini o'zining qasriga ziyorat uchun kelishlarini talab qiladi. Ka'bai Muazzamada o'rniga o'sha paytda Haj ziyoratini Habashistonda Abrahaning qasriga ziyorat qilishlarini talab qiladi. Lekin musulmonlar u paytda musulmon emas, u ahli tavhid deyiladi. Ya'ni hali risolat kelmagan, Nabiy alayhi salatu vasallam dunyoga kelmaganlar, fatrat davri. Ya'ni Iso alayhi salom bilan Muhammad alayhi salatu vasallam oralaridagi payt.
payg'ambarlik yo'q o'rtada, odamlar tavhid ahllari tavhidga, shirk ahllari shirkka botib yotgan payt. Arablarda o'sha millatchilik, asabiyya, o'zining qavmiyatchiligiga bo'lgan g'urur kuchlik bo'lgan judayam. Abrahani bu ishini eshitgan arablardan birlari borib Abrahani qasriga kirib, qasrning o'rtasida hojat qilib qochadi. Ya'ni Makkadagi Ka'bani o'rniga qurgan qasringa mana seni ahvoling deb, seni ya'ni qasring hojatxona deb shunaqa g'urur bilan shu ishni qiladi. Abraha juda qattiq achchiqlanadi va o'zining mashhur o'sha fillari bilan Ka'bay Muazzamaga hujum qiladi. Ka'bay Muazzamada fil voqeasi to'g'risida juda ko'p xabarlar bor. Mahmud ismli fil yaqinlashgan paytida kirmasdan oyoq tortadi. O'sha fil voqeasining nomi, o'sha filni nomida fillar bilan bostirib kelganligi va bu hodisa ularni abobil qushlari bilan toshboron qilishlik hodisasi bilan yakunlanadi. Abobil qushlari toshboron qilishadi. Xuddi bugungi Kalashnikov avtomatlaridan otilgan o'q kabi ularni har birini miyasidan o'q tegib, oyog'idan teshib chiqadi ya'ni. Alloh subhanahu va taoloning askarlari bo'lgan qushlar tomonidan ular xaloq qilinadi. O'sha hodisa fil hodisasi deb nomlanadi. Sahobalardan ba'zilar fil hodisasi to'g'risida Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ham toshlarni ko'rsatishgan. O'sha abobil qushlari otgan toshlar. Chunki Nabiy alayhi salom fil yillari atrofida dunyoga kelganlar. O'shaning uchun mana tarixlarda mana Abu Abdurrahmon ibn Afning vilodatlari, tug'ilishlari fil yilidan keyin 10-chi yilda deyiladi. Ya'ni tarixlar tavqit ya'ni hisobida yuradi, ya'ni vaqtlash olam shumul hodisa bo'lgan. O'sha hodisadan keyin Abdurrahmon ibn Af 10-chi sanada tug'ilganlar. Iymon keltirishlari yuqorida aytganimizdek Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qo'llarida bo'lgan. Birinchi Habashistonga hijratda Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu bordilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning buyruqlari bilan Madinai Munawvaraga ham hijrat qilgan zotlardan hisoblanadilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam hayotlik davrlarida barcha g'azovatlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yonlaridan joy olganlar. Hamma g'azovatlarda qatnashganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 10 ta sahobaning tiriklik chog'ida yo jannati ekanligini sanaganlar. Ulardan bittasi Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu. Kasblari tijoratchi bo'lgan. Makka mukarramada molu dunyolarini tashlab, o'z yurtlarini tashlab Madinaga hijrat qilib kelganlarida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam madinalik ansorlar bilan Makkadan ko'chib kelgan muhojirlarni Alloh yo'lida do'st qilib qo'ydilar. Birodarlik, birodarlik rishtalari o'sha kundan boshlandi. Shunda Abdurrahmon ibn Afning birodarlari Abdurrahmonga aytdiki, "Sen hamma narsangni tashab kelding, mana uyim, yarmini senga beraman, moli dunyoyimni yarmi seniki, ikkita xotinim bor, bittasini taloq qilaman, senga nikohlab beraman." dedi. Deganda Abdurrahmon ibn Af aytdilarki, uying o'zingga buyursin, moli davlating o'zingga buyursin, xotiningga meni anaqam yo'q. Ya'ni taloq qilib, bu joyda boshqa sabotaj ishlarini qilmaslik kerak. Xuddi islom dushmanlari shunga o'xshagan kalimalarni kesib olib, montaj qilishib, o'zini xotinini birovga ulashib yuradi musulmonlar degan yomon gapni tarqatishadi. Xuddi bugungi trollar musulmonlarning gaplarini kesib olib, ateistlardan o'rgangan usulni qilganlaridek. Gapning boshqa oxiri bor. Ya'ni taloq qilib xotinimni beraman degani, taloq qiladi, iddasi tugaydi, xotinni nikohlab olaveradi, halol bo'ladi ya'ni. Bir-biriga xotinini ulash yo'q. Trollar shu ishni qilishyapti-yu, trollarni shuning uchun biz musulmon demaymiz. Chunki trollar ham aynan o'sha dahriy ateistlarning qilgan uslubi, montaj ishlari bilan yo'q gaplarni bir-biriga kesib ulab harakat qilishyapti. Ularga aldanmanglar. Bu hodisaga mana shu javobni aytganlar. Kerak emas menga, menga bozorni ko'rsat deganlar. Bozorga chiqib, qatiq, suzma, qurut, mashinga o'xshagan narsalarni sotib, savdo-sotuvni boshlaganlar.
Boshqa bir rivoyatda Nabiy sallallohu alayhi vasallam Abdurahmon ibn Afni haqqiga duo qilganlar. Tutganing oltin bo'lsin qabiy dedi. Barakot so'rab. O'sha duoni olganimdan keyin deydi Abdurahmon radhiyallohu anhu, yiqilib tussam tilloni ustiga yiqilib tushdim deganlar. Bir toshni tepsam tagidan tillo chiqadigan darajaga keldi deydilar. Shunaqa boy bo'ldilar. Islom tarixida Abdurahmon ibn Afning boyliklarini hisoblash ancha mushkullat tug'diradi insonga. Shu darajada qattiq katta boylikka ega bo'lganlar. Boyliklarini bitta misolini aytaman sizga. Vafot etayotganlarida tirik qolgan Badr ahlini har bittasiga 400 dinordan pul vasiyat qilganlar. Tirik qolgan Badr ahllari, Badrda qatnashgan sahobalar dan kim tirik qolgan bo'lsa, har bittasiga 400 dinordan pul vasiyat qilganlar. Dinorni hisoblangandi. 20 dinor nisob hisoblanadi. Zakot nisobi. Bugun taxminan 2000 dollar. 20 dinoringiz 2000 dollar bo'ladi. Har bitta Badrda ishtirok etgan sahobaga 400 dinor va'da qilyaptilar. 20 barobar nisob degani. 2000 dollar, 20 ming, 40 ming dollar. Har bittasiga 40 ming. Badrda 360 ta sahoba taxminan qatnashgan, vafot etganlar bor, qolganlar bor. Xo'p, rasa kam qoldi deganda 100 ta sahoba qolgan deylik. Abdurahmon ibn Afning davrlarida. 100 ta sahobaga 400 dinordan pul vasiyat qilganlar, ya'ni pullari bo'lgan shunaqa darajada. 50 ta desangiz ham o'sha darajada ya'ni. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ya'ni jufti halollari barcha mu'minlarning, siz bizlarning onamiz bo'lgan ummuhotul mu'mininlarning hammasini iqtisodiy qaramog'ini zimmasiga olganlar. Abdurahmon ibn Af moliyaviy tomondan payg'ambar alayhi salatu vasallamga tamomila o'zini fido qilgan odam. Bitta jangda 400 500 ta ot sotib olganlar. 500 ta ot. 500 ta sahobani otga mindirganlar, ya'ni jihod uchun. Shunaqa boylikka ega bo'lganlar. Vafot etganlarida yana ajoyib bir qiziq hodisa bor. Buni aytganmiz avval. 4 ta xotinlari bor edi. Farzandlari taxminan bir 30 ga yaqin farzandlari. Hozir aniq esimda yo'q. 20 dan ko'p, ya'ni. 4 ta xotinlari bor edi. 4-chi xotinlarini taloq qilgan edilar kasal paytlarida, ya'ni o'lim to'shagida yotgan paytlarida bitta ayollarni taloq qiladilar. Endi islomda shunaqangi ajoyib qoidalar bor. O'lim kasalida yotgan odamning vasiyati vasiyatga o'tmaydi. Nimaga? Merosga ta'sir qilishligi uchun. Merosdan mahrum qilish maqsadi bor, ehtimoli borligi uchun taloq qilgan xotin merosdan mahrum bo'lmaydi. Chunki o'lim to'shagida yotgan odamni gapi, ya'ni xolis deyilmaydi. Shuning uchun shikoyat qilib Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu ga taloq qilingan ayol Abdurahmonning xotini o'laroq kelib, menga ham merosdan haq bormi deb so'raydi. Usmon radhiyallohu anhu aytadilarki, bor deydilar. Chunki o'lim to'shagida seni taloq qilgan bilan merosni olasan deganlar. Shunda qaytib kelib merosga haqli, haqiqatda haqli 4 ta xotindan bittasi. 4 ta xotin merosni 8 dan birini oladi. Ya'ni meros 80 ming desak, shuni 10 mingini 4 ta xotin bo'lib olish kerak, 2,5 mingdan. Farazan, men misol tariqasida aytayapman. Shunda narigi 3 ta xotin aytadiki, bu taloq qilindi baribir, lekin merosga haqli. Kelinglar buni ixroj qilamiz deydi. Ixroj degan qoida bor merosda. Ixroj nima? 3 ta xotin kelishib, o'rtaga pul tashashadi. Taloq qilingan xotinni qo'liga pulni berishadi, rozi bo'lsa chiqarib yuborishadi. Merosni bo'lmasdan, senga shuncha beramiz, bo'ldi, merosga rozi bo'l, chiqib ket deydi. Rozi bo'lsa rozi bo'ladi. O'sha xotin, ya'ni chiqarib yuborilgan xotin 80 ming dirham oladi. Chiqarib yuborilgan, o'rtaga pul tashab, men ozgina pulni ol, chiqib ket deyishganda 80 ming dirham. 200 dirham nisob birodarlar, hisoblaysiz. Biz bir paytlar hisoblaganmiz. Bugungi pulni hisobiga taxminan 10 milliard atrofida puli bo'lgan Abdurahmon ibn Afni radhiyallohu anhu.
U xotinlar 8 dan 1 oladi. Qolganini ko'ravering endi. Tillolarni bo'lishlik uchun odamlarga bo'lib berish, sanab berishlikni imkoni bo'lmagan uchun chelaklab tillo berishgan. Bir chelak senga, bir chelak senga qilib berishgan. Abdurrahmon ibn Afning boyliklari. Nabi sallallohu alayhi va sallam Abdurrahmon ibn Af haqlarida Abdurrahmon emaklab kiradi jannatga deganlar. Jannatga emaklab kiraman deb yig'lardilar. Lekin shu zot radhiyallohu anhu Madina Munawvarada juda ham farovon, juda ham hamma sharoitlari bo'lib turgan zot dushanba kuni roza tutar ekanlar. Roza tutib shomga yaqin iftorlik dasturxoni anvoyi tur ne'matlar bilan tuzalgan dasturxonni tepasida iftor payti bo'lgan, og'iz ochish kerak. Turib yig'lar ekanlar. Biz islomni eng og'ir kunlarida qabul qilgan insonlarmiz. Islomga kirgan paytimizda atrofimizda boyligi, shonu shavkati shu muhtasham bo'lgan odamlar hamma boyligini tashab islomni qabul qildi. Va islomni qabul qilgan kunidan boshlab boshidan tashvish aragani yo'q. To vafot etkinga qadar islomga bo'lgan sadoqatidan voz kechgani yo'q. Mus'ab ibn Umayr. Islomga kirgan paytida Makkaning eng zodagon yigitlaridan edi. Makkani eng boy Makkaning eng boy ayolining o'g'li edi. Islomga kirgani uchun onasidan tazyiqqa uchradi. Mus'ab Madinada o'zi yakka din xizmati uchun jonini fido qilib xizmat qildi. Madina ahlining iymonga kelishligida eng katta da'vatchi, eng katta xizmatni qilgan Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu. Bu kishi islomga kirganlaridan boshlab tazyiqqa uchradilar. Onalari barcha ne'matlarini kesib qo'ydi. Iymondan oldin bu kishi eng toza kiyimlarni, eng qimmat atirlarni, eng yaxshi maishatni ichida bo'lganlar. Mus'ab bir mahalladan o'tib ketsa, o'sha mahalladan bir haftagacha atir hidi ketmas ekan. Shunaqa o'ziga qarab yurgan zamonasining eng, ya'ni go'zal yigitlaridan bo'lgan. Qizlar Mus'abning nomini eshitsa, kechalari uyqusi qochar ekan. Iymonga kelganlaridan keyin hamma narsadan, dunyoning imkoniyatining barchasidan mahrum bo'ladilar. Nabi sallallohu alayhi va sallamning ta'limotlari bilan Madina Munavvaraga kelib xizmat qildilar. Va u zoti sharif shahid bo'ladilar jangda. Jangda shahid bo'lganlarida kafallash uchun
mato topilmaydi ya'ni. Egnlardagi mato bilan xullas, egnilaridagi mato bilan dafn qildilar. Oyoqlariga izhir degan o't, ya'ni cho'lda o'sadigan o'tni bog'lashadi, shu bilan ko'mishadi. Qur'oni Karimda alohida oyat nozil bo'ladi o'sha hodisada. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا مؤمنلردن رجاللر بار رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه اللهga bergan ahdlarida sodiq turganlar. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ bergan va'dasiga yetishganlari bor. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ yana ulardan intizor bo'lib va'daning javobini kutib turganlar bor. وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا lekin umuman bergan va'dalarini o'zgartirmadilar. Mana shu oyatni o'qib Abdurrahmon ibn Auf iftorlik qila olmaganlar. Ko'ngillari buzilib. Aytganlarki, iymonga kelib mutlaqo dunyo matolaridan mahrum bo'lib, ketdi va'dasiga. Va'da bergan va'dasini olib ketdi odamlar. Mus'ab shunday ketdi dedilar. Bizchi? Biz og'ir kunni ham ko'rdik. Endi dunyo oyoqlarimiz ostida. Yeganimiz oldimizda, yemaganimiz ortimizda. Bizni ishimiz nima bo'ladi endi deb yig'lar ekanlar. Vaholanki jannat bashoratini olgandilar. Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu Umar radhiyallohu anhu ning vafotlari paytida 6ta insondan bittasi sifatida tavsiya qilinganlar. Hazrat Umar vafot etishlari arafasida o'sha suyuqastga uchraganlaridan keyin vafotlari aniq ko'zlariga ko'rinib qolganda aytganlarki, mandan keyin 6ta odamni sizlarga tavsiya qilaman, shulardan bittasini tanlab olinglar. Bu 6ta odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vafot etayotganlarida ulardan rozi edilar. Ulardan roziliklari aniq bo'lgan 6ta sahoba bor. Shulardan mandan keyin xilofatga saylab olasizlar deganlar. Shular ichida Abdurrahmon ibn Af borlar. Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu yuqorida aytganimizdek, ummuhotul mu'minin onalarimizni doimiy ehtiyojlarini e'tiborga olardilar. Hamma sharoitlarga qarardilar. Har doim shu
payg'ambar alayhissalotu vassalomning ortlarida qolgan onalarimizni dunyo ehtiyojlarida muhtojlik sezdirmaslikka harakat qilardilar. Lekin ma'lum, payg'ambar alayhissalotu vassalomni tarbiyalarini olgan onalarimiz dunyoga ko'ngil qo'ygan odamlar emas edi. Nimaiki ularga hadya qilinsa, ihson qilinsa, juda katta miqdorda pullar berilsa, Oysha onamiz xossatan o'sha kunni o'zida tarqatib yubordilar. O'sha kunni o'zida qo'llarida hech narsa qo'ydirmasdilar. Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu bir kuni juda katta miqdorda Oysha onamizga ihson hadya jo'natib yubordilar. Oysha onamiz hadyani olib xursand bo'lib ketdilar. Ya'ni kambag'allarga, ojizlarga shu qo'li kaltalarga yordam berish Oysha onamizning eng sevimli mashg'ulotlari edi. Dushanba kuni o'zlari roza tutib olganlar. Tarqatib to shomga qadar qo'llarida hech narsa qolgani yo'q. Hammasini tarqatib bo'lib, alhamdulillah, endi bir iftorlikka bir narsa olib kel deb joriyaga aytdilar. Joriya aytdiki, hech narsa yo'q dedi. Shu tarqatib olgan pulingizdan bir dirham olib qolganingizda edi, go'shob kelib bir narsa qilardi. Deganda Oysha onamiz eslatmabsan-da. Eslatsang, ushbu bir narsa qilardik. Deganlar, ya'ni Oysha onamizning tarbiyalari qo'llarida imkoniyat bo'lib qolsa, o'zlari esdan chiqib qolar ekan. Kambag'allarni, ya'ni ularga yordam berish uchun bo'lgan g'ayratlari qalblaridagi oxiratga bo'lgan ya'ni ishtiyoqlari, musobaqalari u kishini o'zlarini esdan chiqartirib qo'yar ekan. Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu demak 75 yoshlarida vafot topdilar. Alloh subhanahu va taoloning huzuriga rihlat qildilar. Vafot etayotganlarida hali aytganimizdek onalarimizga juda katta miqdorda meros pul qoldirdilar. Mablag' sharoit qoldirdilar. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu u kishini janozalarini o'qidilar, Jannatul Baqiyga madfun bo'ldilar. Chust shahrida bo'lgan u ramziy qabr ziyoratgoh Abdurrahmon ibn Aff radhiyallohu anhu ning qabrlari emas. Bu ramziy bunaqa qabrlar ko'payib ketgan. Ularga juda ko'p unaqa e'tibor qaratish shar'iy nuqtai nazardan ya'ni marg'ub hodisa emas, yaxshi ish sanalmaydi. يا رب العباد وانتشت روحي